Birinchi jahon urushida ko'pchilik eng ko'p zarar Germaniya yoki Angliyada bo'lgan deb o'ylaydi. Aslida esa urushga rasmiy ravishda qo'shilmagan bir davlat juda katta yo'qotish ko'rgan. Bu davlat Eron edi. 1914-yil, urush boshlanadi. Hamma Yevropaga qaraydi. Eron esa betaraf qoladi. Ular urush bizga tegmaydi deb o'ylashadi. Lekin Eron neftga boy va muhim savdo yo'llarida joylashgan edi. Shu sababli yirik imperiyalar bu hududni egallashga harakat qiladi. Shimoldan Rossiya, janubdan Britaniya, g'arbdan Usmoniylar. Ular himoya qilamiz deb kirishadi. Aslida esa oziq-ovqat va resurslarni tortib olishadi. Mamlakatda hayot og'irlashadi. Eronda katta ocharchilik boshlanadi. Hech kim yordam bermaydi. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, bu fojia natijasida 2 millionga yaqin tinch aholi halok bo'lgan. Natijada Eron urushda jang qilmagan bo'lsa ham, urush uni o'q bilan emas, ochlik bilan jazoladi. Yanada qiziq hikoyalarni ko'rish uchun obuna bo'ling.